Metan haqida shoshilinch xabar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin, tezkor xabar va yangiliklardan, birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostiga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Diqqat qiling, O'zbekistonda metan zapravkalar 24-dekabr kuni ham hafta boshida belgilanganidek 6 soat davomida ishlaydi. Bu haqida Energetika vazirligi ma'lum qildi. Ma'lum qilinishicha, ushbu sanada yoqilg'i quyish shoxobchalari soat 10:00 dan 16:00 ga qadar faoliyat yuritadi. Farg'ona vodiysida esa zapravkalar ish vaqti hokimliklar bilan kelishilgan holda gaz bosimidan kelib chiqib amalga oshiriladi. Buning asosiy sababi gaz bosimi pasaygan vaqtlarda vazirlik va hokimliklar tomonidan birinchi navbatda aholi, jamoat transportlari hamda ijtimoiy soha obyektlarini tabiiy gaz bilan uzluksiz ta'minlash hisobga olinadi. Ya'ni jamoat transportining barqaror ishlashi, ijtimoiy ahamiyatga ega obyektlar hamda aholi ehtiyojlarini qondirish ustuvor vazifa hisoblanadi, deyiladi vazirlik xabarida. Aynan shu sabab bilan gaz ta'minotidagi umumiy holat bosim darajasi va iste'mol hajmidan kelib chiqqan holda mahalliy hokimliklar bilan kelishiladi. Bu chora gaz resurslaridan oqilona foydalanish va barcha sohalarda barqaror ta'minotni ta'minlash maqsadida amalga oshiriladi. Ma'lumot uchun, Energetika vazirligi zapravkalarning har kungi ish faoliyati rejasini e'lon qilib bormoqda. Cheklangan ish vaqtlariga o'zgartirishlar kiritilishi mumkin, deyiladi xabarda.